ana shom namozini o'qildi deylik. Shunda ko'p demak mashoyihlar Rasulullohning o'zlari qilgan bir sunnatga bizni e'tiborimizni tortadilar. Ana shu paytda kechga kirayotganda banda amsayna va amsal mulku lillah degan duo bor, shuni o'qisin deydi. Mana shu duo, demak biz kechga kirdik, mulk malakut hammasi Allohning mulki ham kechga kirdi va deb undan keyin o'sha duoni davomi bo'ladi. Yana bir payg'ambar alayhissalotu vassalom ta'kidlangan narsa borki, kim tong ottirganda yoki kech kirganda la ilaha illalloh vahdahu la sharika lahu lahul mulku va lahul hamdu va huwa ala kulli shay'in qodirni 10 marta ixlos bilan o'qisa, kechqurun o'qiganda tong otguncha turli balo qazolardan Alloh shu duoni sharofati bilan bu bandani saqlaydi deydilar. Ertalab o'qib qo'ysa kechqurungacha. Demak, bomdoddan keyin bir, shomdan keyin bir shu duoni imkonini qilib yodlab olib o'qib yursa, payg'ambarimiz alayhisalotu vasallamning sunnatlariga amal qilgan bo'ladi va o'ziga haligi aytgandek balo ofatlardan bir qo'rg'on bo'lishiga musharraf bo'ladi. Ulamolarimiz, mashoyihlarimiz, kattalarimiz hammalari aytadilarki, shom namozi bilan xufton namozini orasidagi vaqt eng sharafli ibodat qilishga ajratilgan vaqtlardan hisoblanadi. Payg'ambar alayhisalotu vasallamning hadislari bor, shomdan keyin jinlar har xil narsalar ko'chalarga chiqadi, shuning uchun bolalaringizni ko'chalarga chiqarmanglar, qaranglar, olib kiringlar uyga degan ko'rsatmalari bor. Hammasi shuni nasidan. Uyda tursa, nafl namoz o'qisa, duo qilsa, balo ofatlardan Alloh saqlaydi. Ana shu ma'noda rivoyatlar keladiki, muhaddislarimiz rivoyat qiladilar, payg'ambar alayhisolatu vasallamni bir qancha sahobalari o'zlariga shu shom bilan xuftonni arasini ibodat vaqti qilib olishib, nafl namozlarni ko'p o'qishar edi. Ana shularni haqida Sajda surasidagi mashhur oyat nozil bo'lgan, a'uzu billahi minash shaytonir rojim, tatajafa junubuhum anil madaji'i. Bir odamlar borki, ularni yonboshlari, yonboshlab yotadigan yerlaridan jafo tortib ajralib chiqib ibodatda bardavom bo'ladilar. Robbilariga xavf va umid bilan duo qiladilar va biz ularga bergan mol mulkdan nafaqa qiladilar deb haligi shom bilan xuftonni orasida ibodatga o'zini bergan sahobalarni Alloh taolo Qur'oni Karimda maqtagan. Shuning uchun mashoyihlar aytadiki, kam deganda 2 rakat namoz o'qib qo'yinglar nafil. Buni ba'zi bir sufi tariqatchilar Tuhfai Rasul deb nomlashib olgan. Lekin o'zi aslida hadislarda avvobin namozi deydi. Ozi 2 rakat, ko'pi 6 rakat, undan ko'proq o'qsa yana yaxshi bo'ladi. Bu mana kechga kirganda odamni hamma tarafini jamlaydi. Hamma tarafini jamlaydi, vaqtini tartibga soladi, Robbisiga yaqin qiladi, haliqa balo ofatlardan saqlaydi, hammasi xayr, baraka, yaxshilikni demak o'zi mag'zi hisoblanadi.